O'zbekiston buyuk yo'llar va sivilizatsiyalar chorrahasi, imperiyalar, dinlar, madaniyatlar mavzuidagi madaniy meros haftaligi doirasida navbatdagi konferensiya o'z ishini Samarqandda davom ettirdi. Moddiy va nomoddiy madaniy merosni asrash, dolzarb muammolar va ularni hal qilish strategiyasi. Mazkur yo'nalishdagi masalalar muhokamasiga qaratilgan xalqaro konferensiyada dunyoning 77 davlatidan vakillar ishtirok etdi. Moddiy va nomoddiy merosni o'rganish aslida har bir insonning burchidir. Bu kabi tadbirlar jahon tajribasini o'rganish, tajriba almashish, shuningdek yangi innovatsion usullardan foydalanishga o'tishga ham xizmat qiladi. Anjuman O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan Markaziy Osiyo mintaqasida ilk bor UNESCO shafeligida o'tkazilmoqda. Tadbir munosabati bilan UNESCO bosh direktori Odre Azule O'zbekistonga birinchi marotaba tashrif buyurdi va konferensiyaning ochilish marosimida ishtirok etdi. Mehmon so'zlagan nutqi chog'ida turizmning jadal rivojlanishi, urbanizatsiya va ekologiyaning yomonlashuvi sharoitida madaniy merosni saqlab qolish muhimligiga urg'u berdi. Ta'kidlash joizki, tadbirda dunyoning 77 mamlakatidan kelgan 300 ga yaqin mutaxassis, jumladan Jahon merosi markazi rahbariyati va UNESCO'ning Butunjahon meros qo'mitasi a'zolari, yodgorliklar va obidalarni saqlash bo'yicha xalqaro kengash ekspertlari, olimlar, O'rta Osiyoning tarixiy va madaniy merosini o'rganuvchilar, restavratorlar va tadqiqotchilar ishtirok etdi. I have come here on behalf. Bu yerga O'zbekistonning moddiy va nomoddiy madaniy merosini saqlash bo'yicha o'tkazilayotgan konferensiyada, shuningdek, Sharq taronalari xalqaro festivalida ishtirok etish uchun keldim. Forum orqali yoshlar boy madaniy meros haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'ladilar. Bu kabi anjumanlar xalqlar o'rtasidagi munosabatlarni ham mustahkamlashga xizmat qiladi. Konferensiya 3 tematik yo'nalish: madaniy meros va shaharsozlik, jahon merosini himoya qilish xizmatidagi huquqiy va tartibga solish mexanizmlari, axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda madaniy merosni saqlash seksiyalariga bo'lingan holda o'tkazildi. Hozirgi kunda bizda 1835 ta moddiy madaniy meros obyektlari bor. Har bir moddiy madaniy merosga alohida ko'z bilan individual yondashishimiz kerak. Birinchi marotaba UNESCO bosh direktori bunday tadbirda ishtirok etyapti. Bu O'zbekiston bilan UNESCO o'rtasidagi hamkorlikni yanada rivojlangan bir faktor deb bilishim mumkin. Aytish joizki, globallashuv jarayonida axborot texnologiyalaridan har bir jabhada unumli foydalanilmoqda. Qadimiy yodgorliklar, muzeylardagi eksponatlar, umuman moddiy va nomoddiy merosni asrashda zamonaviy texnologiyalarni qo'llash bilan bog'liq ma'ruzalar qatnashchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Haftalik an'anaviy Sharq taronalari 12-chi xalqaro musiqa festivalining Registon maydonidagi ochilish marosimi bilan yakuniga yetdi.